Mening uchun hech buyuk zot onamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz hech mavjudot onamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz hech mavjudot onamga teng bo'la olmas. Olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, onamga teng bo'la olmas. Do'stu yoru og'aynim, hatto ikki qora ko'zim, boshimga ish tushgan kunim onamga teng bo'la olmas. Boshimga ish tushgan kunim onam. Resmen şu resmen. Apa, endi bir fatiha vering, hem de alıp balanıza bir. Hem de abi yaxshi tilakdan ayting. Amin. Kutlama olayım. Hakkından kuantımla. Kudayım baktı, saadetli olaylar. Vallahi ne hedefleri gelip, benim diye karım. Kudayım birlikte den hemmeniz yaşasın. İlahi, Ağız ilahi. birlikiniz olup, ağız birlikinizin Allah sıra bozmagay. Şunun diye olup bir islah kudayım. İlahi, ilahi. Hemmeniz katın bala çağınız ile oynap gülüp maksat muradınıza yeteverin. Ha, rahmet. İlahim sen köp yaşlara girevering apa. Köp yürün. Ma burada Aytmang, aytmang. Hala aylab aktık. Hala toyunu görgeysen de abi. Ya, bu hep melek diyelim mi ya?